O'yinchoq mashinani заправка ga benzin quyishga olib boring. 95 полный бак. Aka, rahmat. Obunachilaringizdan biriga Spark sovg'a qiling. Bo'ldi, bu shartni bajaramiz. Agar shu yilning oxirigacha 1 million obunachiga erishsam, obunachilarimdan biriga Spark sovg'a qilaman. Ishonmaganlar obuna bo'lmanglar, ishonganlar bilan shu shartni oxirigacha yetkazamiz. Самойка apparatiga 3 million so'm pul tiqing. Qancha mashina yuvsa bo'larkan? Faqat 1 milliongacha pul olar ekan. Endi 3 marta pul tiqamiz. 29 ta mashinadan keyin pulimiz tugab qoldi. Yana tiqamiz. Charchab ketdim. 9 soatdan beri shu yerdamiz. 107 ta mashina yuvsa bo'lar ekan. Globusni aylantiring, qaysi davlat tushsa o'sha yerga boring. Isroil? Begona odamlar oldida 10 ming dollarni tashlab yuboring. Biroz asablashyapman. Soxta pul bu, soxta pul. Rostdan soxta ekanligini bilmadimi? Izlash kerak unda. Restorandagi eng qimmat taomni olib, mushugingizga bering. Sezarga bu yoqarmikan? Ma. E, qochi. Ma, kis, kis, kis. Ye. Meni ham qornim ochib ketdi. O'g'irlangan odamni bagajga solib, aravakashdan mashinaga yuklaringizni ortishini so'rang. Aka, birinchi ortib olaylik. Shu Kiani aka. Mana ortavering. Oching, man bu yoqdan ochiladi. Ortavering. Orting, orting, orting aka. Jim. Jim. Orting, orting. Aka, tezlashing. To'xtang, pulingizni beray. Aka, voy, to'xtang, pulingizni beray. Gazli sharda nafas olib, avtobusda qo'shiq ayting. Kerak emas shahlo ko'zlaring, shirin so'zlaring. Ozod Malika obuna bo'ling. Begona odam kartasidagi pulini 2x ko'paytirib bering. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, karta hisobingizni 2x ko'paytirib beraman. Yo'q. Karta hisobingizni 2x ko'paytirib beraman. Yo'q. Agar menga obuna bo'lgan bo'lsangiz, karta hisobingizni 2x ko'paytirib beraman. Obuna bo'lganman Ozod Malika. Ko'rsating. Umid qilaman kartangizda 10 million pul yo'q. Voy, 114 ming so'm. 230 ming emas, naqd 2 million beraman, oling. Hazillashmoqchi. Bo'ldi. Katta salomat bo'ling. Bo'ldi. Ketavering. Yo'q, ketavering, ketavering. Siz ham hoziroq obuna bo'ling. Maishiy texnika do'koniga kino ko'rishga boring. Qaysida ko'ramiz? Sizga nima yordam bera olaman? Film ko'rishga keluvdim. Ha, sifatini ko'rmoqchimidingiz? Aka, 1 minut. Svet o'chirsa bo'ladimi? Hali ko'rib bo'lmadingizmi?